Demak, ushbu avtomobilimiz orqa qismiga turadigan bo'lsak, bu aytganimizdek kapitanskiy, ya'ni ikkita kishi uchun mo'ljallangan ushbu orqa qismimizda o'rindiq judayam qulay. Bu o'rindiqlarimizda yuqorida aytganimdek abadlik, isitish, sovutish hamda massaj funksiyalari mavjud. Ushbu funksiya bepul qoldirib ketgan. Ushbu kapitanskiy o'rindiqlarimizni aynan men o'tirgan o'rindig'i VIP, ya'ni VIP o'rindiq hisoblanadi. Bu ushbu VIP o'rindig'imiz bitta knopka orqali siz milovoy gravitatsiya, ya'ni dam olish rejimiga o'tib ketadi. Bu bitta knopkani bossak agar, avtomatik o'zi sizni uxlashligingiz uchun yoki dam olish uchun sizga o'zi moslashadi. Bu ham juda funksiya. Xo'p, orqa qismimizda ham bemalol 2 kishi o'tirsa bo'ladi, qiynalmasdan isitish funksiyalari ham mavjud bu orqa qismida ham. Va yana bitta zo'r narsasi, kofe yoki choy ichib ketmoqchimisiz yoki suv ichib ketmoqchimisiz, mana bu yerda nimalarimiz mavjud. Bemalol stakanda qisib qo'ysangiz ketadi. Undan tashqari bu yerda telefon uchun maxsus joy qo'yilgan hamda zaryadlash uchun telefoningizga zaryadlamoqchi bu yoqqa qaytgan quloq telefonga qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. Va eng kerakli jihatlardan bittasi, bu avtomobilning orqa sensori ham mavjud. Ya'ni boshqaruv sensori. Bu yerdan biz nimani boshqarishimiz mumkin? Shtorka, ya'ni panorama. Bu yuqorida aytganimiz ushbu avtomobilimizda ikkita alohida panoramasi mavjud. Old qismi uchun hamda orqa qismi uchun alohida panorama va bular elektronli boshqariladi. Xo'p, bundan tashqari ushbu avtomobilimizda xolodilnik ham mavjud. Bu xolodilnikga nafaqat sovutadi, balki isitish funksiyasi ham mavjud. Bu narsani isitmoqchimisiz, bemalol qilib gradusni to'g'rilab bemalol isitsangiz bo'ladi. Va ikkita orqa o'rindiq uchun eng kerakli bo'lgan bitta qulayliklardan bittasi, ushbu avtomobilimizda oddiy o'sha segmentdagi mashinaga o'xshab Helicopter yoki Motor yoki boshqa modellarda hisoblanadigan orqa monitor emas, bu avtomobilimizda demak proyeksiya, ya'ni proyektor bemalol 32 dюйм razmerdagi proyeksiya bilan ta'minlangan va siz bilan birgalikda ko'ramiz. Bitta knopkani bossak, bizda demak kattagina 32 razmerdagi televizor paydo bo'ladi va ushbu proyektorimizni biz bemalol pult orqali boshqarsak bo'ladi. Marhamat, bizda 32 dюймlik televizor paydo bo'ldi. Va ushbu televizor qo'shgan paytimizda biz tom pardalarimizni yopib qo'ysak, yana ham sizga tiniqroq olib beradi. Xo'p, ushbu avtomobilimizda ham orqa eshik ochish qismimizga e'tibor bersak, o'sha navbat o'zi ham orqa ustura bilan kombinatsiya qilingan deflektor hamda akustik sistemalar. Judayam qulay, uzoq safarga bemalol qiynalmasdan ketsangiz bo'ladi. Agar sizga batafsil ma'lumot kerak bo'lsa, bemalol asosiy brendingizni qilasiz, salonga kelib o'tirasiz, xohlasangiz albatta barchaga salomat tilaymiz. Keyingi videolarda ko'rishamiz.